Mana shu ukamiz skuterchi yigit mana shu joyga yozib qo'ygan ekan. Bizni oldimizga keldi, aka, bizni ham bir поддержка qilib yuborsalaringiz. Bizga hech qanaqa piar, miar, tayyorgarchilik, хайп payp kerak emas. Jiyanim taklif berib qoldi. Ukajon, mana shu videoni qo'yasiz bugun. Agar Xudo xohlasa, bir kunni ichiga 100 mingta layk yig'sa borku, bitta skuter, полный usti bo'sh kiyim mendan подарка. Ukajonim, mana shu video 200 ming layk yig'sa, bitta moshin bizdan sovg'asiz. Meni qosimga qo'yganimdan aka uncha tortmaydi, aka. Sizlarni, aka, postlaringizga qo'yib berolmaysizlarmi, aka? Mana aka, mana aka sizga. Ko'rdingizmi, aka? Mayli, ukajon, sizdan aylansin. Bizga hech qanaqa hech narsa kerak emas. Mana shu qiynalib yurgan bolalar xursand bo'lsa bo'ldi bizga. Shunaqa, aka. Hozir sizdan aylansin, ukajonim. 24 soat vaqt ketdi. Xalqimiz mehribon. To'ppa to'g'ri. Layk, kommentni bangillatib tashlaydilar, Xudo xolasa. Xudo xohlasa, aka. Ha, Xudo xohlasa, aka, 100 ming, 200 ming emas, aka, 300 ming, Xudo xohlasa, bo'ladi, aka. Inshaalloh. Sizlar aytganlaringizdan ham 100 ming ziyod bo'ladi, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Xalqimiz mehribon. Sizlardan pul mulsiz kerak emas. Shu bolaga bitta layk bosib yuborsalar, поддержка qilib qo'ysalaring bo'ldi. Kommentdan ham Xudo bitta xohlasa. odam tanlaymizda, uka. Aha. Mayli, bitta skuter kommentdagilarga ham подарка qilib yuboramiz. Kim ko'p komment yozgan va ko'p layk yiqqan kommentdagilarga bitta skuter. Bitta skuter подарка. Bo'lsa, bo'lsin, Bo'lsa, bo'lsin, xalqqa xalqqa bo'lsin. Bo'ldi, Ikkita aka. bo'lsin-da, uka, bitta Bo'ldi, skuter nima bitta bo'pti? mendan, akajon, bo'ldi. Конечно. Jonlaring sog' bo'lsin.